Allo, assalomu alaykum, Alo. Jamilaxon opa, ming bor uzr, takroran bezovta qildik. Ha, man nimada ishlaydim, shunga odam bo'lib kelib qolib. Birozgina vaqtingizni olamiz, ming bora uzr so'raymiz, onajon. Hammaga ham sizdek mana shunday suyuklilar ardog'ida bo'lish nasib qilsin, ilohim, opajonim. Tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Sizni yana takroran O'zbekistonning sirli tabriklar loyihasidan bezovta qilyapmiz va sizni ayni daqiqalardagi sirli suhbatdoshingiz, loyiha boshlovchisi Charrozxon bo'laman. Opajon, bugun tavallud ayyomingiz bilan qutlab, loyihamizga ajoyib yana bir samimiy izhorlar yetib kelgan. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz, bu galgi dilnomalar qaysi yaqin insoningizdan bo'lishi mumkin? Ikkinchi kelinimdanmi, kimdan, qizimdanmi? Yo'q, juda ham go'zal taxminlar qilyapsiz, ammo birozgina yanglishyapsiz, onajon. Jigarlaringiz qatoridan qay birlari bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz? Jigarlarimdan singillarim bor, ukalarim bor, shularmidi? Albatta. Keling, onajon, unday bo'lsa sizni ko'p urintirmasdan o'zim ayta qolaman va albatta ushbu tilaklarni sizga muborak 53, yo'g'i, 18 yosh bahoringiz bilan qutlab, barcha yaqinlaringiz nomidan jon jigaringiz, mehriboningiz, suyukligingiz bo'lgan opajoningiz Gulchehraxon opa tabriklab qoladilar. Opam umrlari uzoq bo'lsin. Ilohim. Umrlari sog' bo'lsin. Aytganingiz kelsin, opajonim. Ijozatingiz ila ular tomonidan ham yo'llangan bir-biridan go'zal, bir-biridan samimiy bo'lgan izhorlarni o'qib eshittirib o'taman. Nima deysiz? Mayli. Rahmat, opajon. Shu o'rinda izhorlarni o'qib eshittirishimdan oldin loyihamiz hamda loyiha ijodkorlari tomonidan ham alohida minnatdorchilik bildirib qolamiz. Biz uchun qimmatli vaqtingizni ayamasdan tinglayotganligingiz uchun marhamat, ushbu dil izhorlari siz uchun. Jigarin yo'qlashga topadi imkon. Oh desam yonimda bo'lar o'shal on. O'zi ojiza-yu tikib turar jon. Onamga o'xshagan singlim bor mening. Dunyoda bormikan shundayin jigar? Hatto farishta ham boshini egar, hovlisin to'ldirib rayhonlar ekar. Onamga o'xshagan singlim bor mening. Yugurar tinchimga xavf solsa bir dard, taftidan jonimga tushmas sira gard. Bir so'zli, vafoli yigitlardan mard, onamga o'xshagan singlim bor mening. O'zini o'ylamas fidokor shamday, jilmayib turadi ko'zlari namday. Dardlarim aritar xuddi onamday, onamga o'xshagan singlim bor mening. Shu sabab mehr deb so'lmaydi yuzim, doim omadlardan quvonar ko'zim. Bergan Xudoyimdan aylanay o'zim, onamga o'xshagan singlim bor mening. Assalomu alaykum, qadrlikim, nur yuzli, rayhon iforli, gul yuzli singiljonim. Tavallud ayyomlaring muborak bo'lsin. Doimo go'zallikka to'lib, chiroyli bo'lib yur. Nurli yuzingdan tabassum, ko'zlaringdan quvonch arimasin. Seni judayam ko'p yaxshi ko'raman. Baxtimga oltin boshing omon, tanijoning sog' bo'lsin, chinor qadding bukilmasin. Allohim umringni bundan-da fayzli, barakatli, uzun va sermazmun qilsin. Baxtimga doimo baxtli, saodatli bo'lib yurgin. Ilohim uyingdan fayz va barakat hech qachon arimasin. Doimo farzandlaring orzu havasini ko'rib yurgin va ilohim birgalikda muborak haj va umra ziyoratlariga borib, hojona maqomlarga erishib qaytishligimizni ham Allohim nasib aylasin. Qadrligim, qadri qaddidan-da, tog'lardan-da baland bo'lgan singiljonim, bundan-da ulug' yoshlarni sohibasi bo'l. Alloh umringni qolgan qismini uzun qilsin va shodlik deya atalgan chechaklarga bezasin. Oramizdagi mehr oqibat hech qachon buzilmasin. Kelgusi yillarda ham bir dasturxon atrofida yig'ilib, quvonch shodliklarga to'lib, tavallud ayyomlaringni birgalikda nishonlab yuraylik. Shu damgacha o'rtamizda bilib bilmasdan bo'lgan dilxiraliklar uchun sendan uzr so'rab qolaman. Oqibatimizga esa hech qachon ko'z tegmasin. Seni judayam ko'p yaxshi ko'raman va tavallud ayyoming bilan yana bir bora qutlab qolaman deya o'zlarini ushbu izhorlarni o'qib eshittirishimizni so'rab qolishgan edi, opajon. Rahmat, umrlari uzoq bo'lsin, opam ham tanjalari sog' bo'lsin, bolalarim baxtga sog' salomat yursinlar. Rahmat. Sizlarga ham Aytganingiz rahmat. kelsin. Rahmat. Opa singil bu dunyoda bir-birini dardini aritsa, u dunyoda savobidan beradigan yagona insonlar ekan. Opa singil bir-biriga beminnat mehr oqibat qilar ekan. Opasi bor insonga himmat bu dunyo. Singlisi bor insonga izzat bu dunyo. Ham opa, ham singil bersa gar Robbim, shunday baxtli. Saxovatli insonlarga jannat bu dunyo. Opajonim, ilohim doimo mana shunday yaqinlar nazaridan chetda bo'lmang. Ilohim doimo mana shunday sevib, sevilib, mehr-muhabbatga ko'milib yashang. Sirli tabriklar loyihamiz tomonidan ham ushbu go'zal kuningiz bilan chin samimiyat ila qutlab qolamiz. Ko'tarinki kayfiyatlar, yaxshi insonlar, vafoli do'st-yorlar umringiz davomida hamrohingiz bo'lsin. Har bir kuningiz xuddi hozirgidek quvonchli, shodiyonali lahzalarga boy bo'lsin. Umringiz davomida yig'lasangiz ham ko'zingizdan oqqan durru gavharlarning sababchisi doimo quvonch shodliklar bo'lsin va aslo dard orqali, g'am orqali ko'zlaringiz namlanmasin. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin sizlarni ham. Rahmat, xayr salomat bo'ling. Menga o'xshab, yaxshi kelinlarni ato etsin sizlarga. Rahmat, rahmat, xayr salomat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling, onajon. Rahmat. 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 Taqdir bizni har tomonga olib ketdi. Sho'xligimiz ota uyda qolib ketdi. Tirnog'idan kim ayirar ayting etni. Yiroqmiz-u ammo yaqin kun kellarimiz. Ming xavotir uyg'onadi bitta jonda. Ko'risholmay qolsak agar har zamonda. Hech bo'lmasa gaplashamiz telefonda. Oqibatli go'zal opa singillarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz. Oqibatli go'zal opa singillarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz. G'ubori yo'q qorday oppoq ko'ngillarimiz. Ota uyda yo'qdir sira armonimiz. Shodliklarga to'la o'tdi har onimiz. Parvarishni qoyil qildi bog'bon.